Ona diyoruz Özbekistan'da bugün 27 noyabr 2025 yıl. Çalış Bozor'un arka tarafındayız. Bilesiz, Çalış Bozor'un arka tarafında Malinki Garadok, yani bir mahalle var. Bir de bir özünü uyları başka mahallelere kadar etibarını tartadı. Hemmesi 2 etaj joy. Kichkinaroq joy ben görmedim. Operator, bu joydan ham görüşedi, halk görsün, ne dedik ikimizde. Şu doğruda Çalış Bozor, şunun arka tarafındayız. Kattaroq, planı farkı yok, deb joy so'raganlar uchun zo'r vecba. Eldinden qarang, 21 metr. Arkasına 49 metr. Umumiy maydoni 1000 kvadrat. 1000. Bunun içinde kuruluş astı bor. Kuruluş astının özü 360 kvadrat. Proyekt Tashkentski planlaştırılgan. Qarang, uya girasiz, katta zeleniy zona uchun, basseyn uchun, xolasangiz fontan uchun ham joylar bor. Xolasangiz deysiz plashatka uchun ham joy bor ekan. Ko'rdingizmi kattaligini? Kuruluş astı bo'lsa 360 metr kvadrat tashkil qiladi. Men hozir proyektni o'zim tushunganimcha sizlarga tushuntirishga harakat qilaman. Qarang, u yerga girishingiz bilan katta dalon, hol desangiz ham bo'ladi. Patolog balandligi 384 metrlar bor. Birinchi etaj plita bilan bostirilgan. Uy o'zim uchun deb qurilganning isboti so'qilni ko'rib turibsiz 6x3. Bugungi kunda odamlar o'zi uchun qurib turgan uylarni so'qilan bu daraja emas. Bu bog' devorni so'qqilar bu, uyniki emas. Endi bu yon tarafda zol. Ne deydi kattaligi? Aynalar, panoramli regillarga qarang, 40x40, как standart ishlangan hamma narsasi. Kattagina zol. Hamma yeri pishgan karushdan bo'lgan. Bu yoqda bir yerni meni tushunganim, qarang, bu yerda 2 dona spanya olingan, o'rtada bo'lsa spaniy uchun alohida sanuzul. Bu yoqda bir spaniy. Medina Porsche'ga turibdi. Bu yerda alohida bir sanuzul, bu yoqda bir spaniy, bu yerda bir spaniy uchun alohida sanuzul. Nechun bu yoqda eshik bor desangiz, bu eshik garderobga giradigan eshik bo'lishi kerak. Bu yoqdan kirasiz, bu yerdan перегородка ketadi-ku. To'g'ri spaniy o'zidan banyaga kirib ketish uchun planlashtirilgan bo'lishi kerak. Endi bu yerda zina aylanadi-ku, endi trib zina ketadi bu yerda. Zina ketadi. Bu yerni menimcha oshxonaga planlashtirilgan bo'lishlari kerak. Yo'q, bir oshxona emas, deydigan bo'lsak, bir yana bir zol bo'ladi. Oshxona neda unda desangiz, oshxona bu yon tarafda. Yine bir oshxona bo'lishi kerak. Yo'q, agar bir oshxona bo'ladigan bo'lsa, bir spaniy bo'ladi. Imindayni umumiy sanuzul uchun joy chiqib ketgan. Dosh karuchlarni nishi chiqarib ketilgan. Nov bo'lgandan proyekt umuman shikalanadi. Aynalar, poni, panoramli hammasi mana shu yoqadi. Chiroyli ko'rinadi. Bu yon tarafda bog'i. Orqadagi bog'ini o'zidan bir joy yasasak bo'ladi poni. Kolodeslar ham qilib qo'yilgan. Bu yana o'tadigan bo'lsangiz, to'g'ri uyning oldidan chiqadigan, yo uyning oldidan to'g'ri orqa tarafga chiqadigan xot qo'yib ketilgan. Bu xotni o'zi ham 3 metrdan ziyod. Pajani xot bilan deng. $199,000 narxi. Nima bo'laysiz? Narxini dostoynimi? Arziydimi? Albatta kommentariyada fikringizni yozib keting va bu videoni o'zingiz boy deb o'ylagan do'stlarga обязательно yarib qo'ying. Muborak bo'lsin.